Radiyani qara, sozlatib yesanga. Ha. Bir soat qo'ydim kechqurun. Sonra erta bilan uyg'onib yana qo'yaverdim. Daryo, daryo deyotgan ekan, birdan o'chdi. Ha. Suvga cho'kib ketganini ham bilmayman, oqib ketganini ham shu yo'q. Nima, buni sozlatolmayapsizmi? Sozlatolmayapman. Bob, siz nimaga kerak bu sizga o'zi? Qara, meni ko'zim o'tmaydi, hech kim meni oldimga burunga kelmaydi. Ha. Shuni eshitib yotaman, axborot, ashula. Ha. Bir o'zingiz yashaysizmi? Endi kelinlar bor, uni oldiga bo'lmaydi ularga. Bolalarim. Bob, bo'lmasa bu yerda o'tirib turing siz. Ha. Men hozir radiyangizni sozlab beraman. Yasha. Yasha. Buning joyiga yangi radiya bo'lsa bo'lmaymi? Ama pul kerakda. Men to'p beraman-da sizga. Ha. Bo'lmasa shu yerda qimirlamay turing, hozir yangi radiya olib olasiz, bu maylimi? Yasha. Ha, bu yangi radiya olinyapti. Pachka radiya. Bu yangi radiya olib bo'lsangiz nima bo'ladi? Endi olaman, shu qadar sozlasang. Mana bu yangi radiya. Ha. Tepami? Tepa. Yuring, qo'yib ko'rsatamiz ana. Men sizga ishonaman. Ya bir duo bering bu. Ha. Qilolmaysizmi? Yo'q, pulingiz kerak emas. Omon, doim sog' salomat bola chaqamni oldiga.